Soliqni yoshidan so'raganlarga bor 8 dona dahshatidan olib kelib berdim. Yoshlarni ikki tishdan. Narxi ham mana shu bo'lmagan narxlar bor, mana qo'ylar bitta ko'rsating. Videoda o'tkazib yubormay turing, bor. Mana shu bor O'zbekistonda bo'lmagan narxlar qilib beraman. Optimiga qaranglar, eshiting. 7 million so'mdan ikki tishdan hammasi. Qo'chqorga qo'shishga tayyor, qo'shib ko'rib olasizlar. Bo'g'ozli jumo. Mana Qirg'iziston ishlatyapti. Simjunidan mana oldidan ulashib boshladi qo'ylar mana. Ha, qo'ylar qarang. Bittasini shunday qilib ko'rsataman. Qarang. Qo'yni qarang, sifati. Mana simjun bo'lib tulashni boshlagan variantlardan. Mana tishini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Mana endi ikki tishga o'tgan, qarang. Sifatlariga bitta baho berib qo'yasizlar. 7 million so'mdan tanlab olishga где-то 100 ming, 200 ming farqi bor xolos. Lekin optimiga xayri bor, telefon qilaverasizlar pastki nomerlarga. Obuna bo'lib, laykni bosinglar akalar. Qo'ylar ko'rsating, qarang. O'zbekiston emas, butun dunyoga dastlabkasi bor, xudo xolasa. Eshtangizga olib borib beriladi. Asfalt bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Davay bosing.